Atiga 1.5 oy oldim boshlangan airdrop, ya'ni Dogs airdropi o'zi listingga chiqadi, ya'ni 20-avgustda. Bir kun qoldi desak ham bo'ladi. Bugun ushbu videoda qanday qilib pul yetishni ko'rib chiqamiz, ya'ni OKX, Bybit va Telegram walletni o'ziga hozircha yetish mumkin. Keyinchalik albatta boshqa kattaroq birjalar ham qo'shilishi kutilyapti albatta. Xullas, hamsterni ko'pchilik kutdi, TapSwap'ni kutdik va ulardan natija bo'lmadi, lekin atiga 1.5 oy bo'lgan Dogs mana sotuvga chiqyapti. Xullas, videoni maksimal darajada tarqating, maksimal darajada fikr bildiring, ya'ni kommentariya yozib qoldiring, like bosing va albatta videoni oxirigacha ko'ring, sizlarga foydali bo'ladi albatta, ya'ni pul chiqarishni bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Ertaga bemalol hech qanaqangi qiyinchiliklarsiz pulingizni naqd qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, ko'pchilik maslahat beryapti. Uni sotuvga chiqqanidan keyin albatta sotuvga chiqqan paytda narx yuqoriroq bo'ladi va o'sha paytida tokenlaringizni sotishlikni maslahat berishyapti. Ya'ni keyinchalik, ya'ni odatda bir kundan keyin narxlar tushishi mumkin bo'ladi. Notcoin misolida oladigan bo'lsak, 80%gacha narxlar pastga tushganligi ko'rinyapti. Ya'ni aynan o'sha pastga tushgan paytida biz sotib olishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun narxlar sotuvga chiqqan paytda biz sotamiz, yarimini bo'lsa ham sotamiz. Masalan, 100 dollarlik tokenimiz bo'ladigan bo'lsa, o'shani 50 dollarlik tokenlarni sotamiz. Va nima qilishimiz kerak bo'ladi? Eng maksimal pastga tushgan paytda, ya'ni bir kundan keyinmi yoki o'sha listingga chiqqan kuni kechqurunmi, o'sha chiqarib olgan 50 dollarimizga qaytadan 2 barobar ko'proq token olishimiz mumkin bo'ladi va natijada bizda keyinchalik 100 dollarlik emas, 150 dollarlik yoki 200 dollarlik token hisobimizda paydo bo'lishi mumkin bo'ladi. Albatta narx yana 2-3 barobar ko'tarilganidan so'ng albatta. Bunday tavakkal qilmayman, oldi sotdi qilmayman, bo'ldi menga o'sha bergan tokenlar yetadi desangiz, albatta bemalol o'sha chiqqan paytidami yoki ko'tarilishini kutib turibmi, 1-2-3 kunmi, 5-6 kun, 7 kunmi kutib keyin sotsangiz ham bo'ladi albatta. Notcoin misolida ham yana bir marotaba o'shani misol keltiraman albatta. Narx yuqori narxda chiqdi, keyin narx yana tushdi, keyin 2.5 sent, 3 sentgacha yanchmasam ko'tarilib ketdi va 0.02 sent, 0.04 sentdan sotganlar pushaymon yo'q qoldi. O'sha 2.5 sent gacha 2 kun hech bo'lmaganda, orada 2 kun kutsam bo'lar ekan, 200 dollarga sotganlar masalan 1.5 dollarga sotishi mumkin bo'lar edi o'sha paytda. Xullas, Dogs'da ham mana shunaqangi xatolarni qilmang, aql bilan ish tuting, kanalni kuzatib boring, sizlarga maslahatlar berib o'tishim mumkin bo'ladi. Telegramdagi yozi mana shu 777 kanallarni ham kuzatib boring albatta. Va shu joyda yozib ketishingiz mumkin, qancha sizlarda Dogs mavjud va hozirgi narxidan kelib chiqib qancha ishlagan bo'lishingiz mumkin va ularni sotasizmi, o'sha yarimini sotib turib narx pastga tushgan paytda yana qaytarib sotib olasizmi yoki shunchaki kutib turib sotasizmi yoki chiqqan paytda sotasizmi, sizning strategiyangiz qanday, bu haqida ham boshqalar bilan fikringizni bo'lishsangiz ham foydadan xoli bo'lmaydi albatta. Xo'p, endi pul chiqarishga keladigan bo'lsak, pulni ofitsial kanallarda o'zlari yozilgan Telegram walletga yoki OKX va Bybit ga yechib olishimiz mumkinligi yozilgan. Bu yerda ikki xil strategiya ketadi. Masalan, hamyonga, ya'ni walletga yechib oladigan bo'lsangiz, Telegram walletga siz uni keyinchalik chiqarib olishingiz uchun albatta tonda komissiya to'laysiz. O'sha 0.001 mi ton to'laysiz, o'sha notcoinda bo'lgani kabi albatta. OKX yoki Bybitga yechadigan bo'lsangiz, u yerda hech qanaqangi albatta komissiya to'lanmaydi, lekin bitta sharti bor ekan. O'sha birjalarda siz verifikatsiyadan o'tgan bo'lishingiz shart ekan. Agarda verifikatsiyadan o'tmagan bo'lsangiz, sizni tokenlaringiz birjaga, o'sha birjadagi hamyoningizga tushib kelmas ekan. Ya'ni o'rtada yo'qolib ketishi mumkin ekan, shunaqa deyshapti. Lekin hozirda birjalar O'zbekistonda ishlamaydi, OKX ham Bybit ham, ya'ni dasturi, prilojeniyasi ishlayotgan bo'lishi mumkin. Ba'zilarda o'sha oldin ro'yxatda o'tib qo'yganlarda, lekin hozirda ro'yxatda o'tishni deyarli, ya'ni deyarli imkoni yo'q va ro'yxatdan o'tishni imkoni bo'lgan taqdirda ham verifikatsiyadan o'tishni imkoni yo'q. Ya'ni verifikatsiyadan o'tayotgan paytingizda sizning davlatingizda mumkin emas, taqiqlanadi degan yozuv chiqadi. Shuning uchun menimcha ko'pchilikka o'sha walletga yechish qulay bo'lsa kerak va keyinchalik balkim tonkeeperni ham qo'shishlari mumkin, tonkeeperga ham bemalol yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Hozircha esa Telegram walletga yechib olishimiz mumkin. Xullas, hozir ko'rsatib o'taman qanday qilib yechib olishlikni. Xo'p, Dogs'ga kiramiz. Kirganimizdan so'ng exchange yoki bo'lmasa wallet in Telegram deb qo'yadi. Sizlar wallet in Telegram bo'sadigan bo'lsangiz, sizda Telegram hamyoniga o'sha Ton Space hamyoniga ulashlikni chiqaradi, o'shani bemalol ulab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. 20-avgust kuni sizga yoki 20-avgustdan keyin 5 kun ichida yanchmasam sizga tokenlaringiz tushib keladi. Yoki bo'lmasa depozit, ya'ni exchange'ni bosasiz va bu yerdan OKX yoki Bybit degan yozuv chiqadi.
Xohlagan ikkita birjangizdan qaysi birida verifikatsiyani o'tib qo'ygan bo'lsangiz, o'shalarni tanlashingiz mumkin. Masalan, bu yerda Bybit'ni tanlaymiz. Bu yerda yozilyapti, Bybit'da accountingiz bormi deb yozuv chiqadi va ha, bizda bor degan tugmani bosamiz va 3 ta narsa yozishimiz kerak bo'ladi. Bybit ID'miz, user ID, shu Dogus deposit adresimiz va memo yozishimiz kerak bo'ladi. Bularni qayerdan olishni ham hozir video davomida ko'rsatib o'taman. Xullas, Bybit'ga kiramiz va yuqorida avatarkaning ustiga bosamiz va bu yerda ko'rsatilgan UID, user ID deb qo'yibdi. 60 dan boshlanadi, o'shani copyright qilib olamiz. Va Telegramga qaytib, o'sha Dogus'ga qaytib, bu yerga joylashtiramiz. Keyin nima qilishimiz kerak bo'ladi? Address assets bo'limiga o'tamiz va depozitni bosamiz, depozit UID'ni bosamiz va bu yerdan Dogus deb izlashimiz kerak bo'ladi. Ko'rsatilgan Dogus chiqadi. Xo'p, bu yerdan Tone tanlaymiz. Tone saytida albatta bu ham o'sha Tone tanlab qo'yamiz va adresni copyright qilib olishimiz kerak bo'ladi va Dogus deposit adresiga joylashtiramiz. Bybit'ga qaytib, memoni ham copyright qilib olib, memo degan joyga joylashtiramiz. Eslatib o'taman, ko'pchilik Notecoin'da shunaqangi xatolarni qilishdi. Memoni yozishmadi yoki bo'lmasa memo degan joyga boshqa narsalarni yozgan odamlar ham bo'ldi va Notecoin'lari yo'qolib ketdi. 20,000 Notecoin kimdadir, 10,000 kimdadir, 30,000 Notecoin'ni kuydirganlar ham bo'ldi albatta. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar, har bir adres bo'ladimi memorimi tekshirib keyin joylashtirishingiz kerak va send tugmasini bosamiz. Bu yerda yana bir marotaba tekshirib chiqishimizni so'rayapti va I confirm tugmasini bosamiz va yana bir narsa eslatib o'tilgan, ko'rsatuvda KYC passed only deb qo'yibdi, ya'ni verifikatsiyadan o'tgan bo'lishingiz kerak. Verifikatsiyadan o'tmagan bo'lsangiz pullaringiz tushmasligi mumkin. Xo'p, bo'ldi. Deposit is in progress deb yozilgan, ya'ni 20-avgustda bu yerda ko'rsatilgan listing paytida bizga pullarimiz tashlab berishligi ham aytib o'tilgan. Woof degan tugma bor ekan, o'shani bosib qo'yamiz. Xo'p, menimcha hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak, yana bir marotaba eslatib o'taman, o'sha kimdir Notecoin o'tkazib yuborgan bo'lsa va keyinchalik Hamster'ga qiziqdi, Hamster'dan hafsalamiz pir bo'ldi hammamizni va Dogus'ga ham bu orada ko'pchilik e'tibor bermadi. Agarda siz Dogus'dan ham qolib ketgan bo'lsangiz yoki kamroq yig'ib qo'ygan bo'lsangiz, bundan ham yana o'sha perspektivasi ko'proq bo'lgan airdrop bor albatta. Oldin buni ham aytib o'tganman, Cats degan airdrop Dogus'dan ham yuqoriroq natija berishligi kutilyapti va bu ham listing bo'lishi aniq desak ham bo'ladi. Bunga ham kirib qo'yasizlar, bu ham Telegram kanalda, ya'ni EasyMoney 777 kanalga tashlaganman barcha airdroplarni. O'sha airdropni izlasangiz topasiz, Cats'ni ham, o'sha Duck'ni ham, ya'ni o'rdak airdropini ham va boshqa Cats ham bo'ladimi, Bloom bo'ladimi, qatnashmagan bo'lsangiz kirib qatnashib qo'ying, sizdan hech nima ketmaydi va lekin listingga chiqqan paytida siz biroz bo'lsa ham pul ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Cats'ni Telegram kanaliga kiradigan bo'lsak, bu yerda yozilgan, masalan, Dogus, ya'ni itlar kartalarni o'ynab bo'lishdi, endi navbat mushuklarniki degan xullas yozuvlar mavjud, ya'ni tez orada Cats ham listing bo'lishi kutilyapti. Xullas, video haqida savollaringiz, fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa bemalol kommentariyalarda yozib qoldiring va albatta videoni ko'proq odam ko'rishligi va ertaga pullarni tezroq yechib olishlari uchun albatta do'stlaringizga, ijtimoiy tarmoqlarga tarqating va albatta like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.